Mana Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidamiz. Bu dala maydonimizga 5 gektar yerga Xitoydan keltirilgan FL67 gibridlarimiz ekilgan. Aka 3-aprel kuni ekkanmiz urug'ni. Urug'ga gap yo'q. Bexato chiqdi hammasi. Umuman 100 ga 100 chiqib berdi. Ekkandan keyin shu 350 kilodan karbamid o'g'it soldik, kultivatsiya qildik. Shu bexato chiqdi, yaxshi urug'ga. Bugun mana 11-may. Xudo xolasa Makka bir 30 kunlik desa bo'ladi. Chiqishidan 1 oylik vaqti. Mana dalalarni ko'rib, tekshirib, hozir azot, fosfor, kaliy ko'rsatkichlarini ko'rdik. 30 kun 40 kunlik bo'ldi. Mana birinchi o'g'it berdi endi 300 kilodan, 350 kilodan karbamid edi. Holati zo'r. Ikkinchi o'g'itni endi solamiz, Xudo xolasa. Ikkinchi o'g'itga Xudo xolasa shu 400 kilo, 300 kilodan suspenziyalarini berib bilan solsak, bundan ham yaxshi bo'lib ketadi. Mana Sardor aka. Suspenziyada ham ish katta ekan. Makkani stressdan chiqarib ancha o'zgartirib tashladi, qarang. Qo'li ham. Siz kelgandan holatdan ancha yaxshi bo'lib ketdi Makkalar. Astagfirullah.